Uy shunaqa sog'indim. Ada. Mushugim yaxshimi? Mushuging o'lib qoldi, Sarvar. Shuni salim qilib aytsangiz bo'ladi-ku. Mushuging o'lib qoldi, o'g'lim. Yo'q, unaqa emas. Misol uchun, birinchi kun o'ynab yuribdi deng. Ikkinchi kun mazasi bo'lmayapti deng. Uchinchi kun o'lib qoldi desangiz bo'ladi. Bo'pti. Ukam yaxshimi? Ukang o'ynab yuribdi. Adam? Alo. Vada? Sarvar, qayerdasan? Ko'chadami? Tez yetib kel uyga. Tinchlikmi? Tez yetib kel uyga. Tushundingmi? Xo'p. Hozir boraman. Hop. O'rtoq, yaxshimisan? Kech payt telefon qilmasam mani eslab turarsan-da. Manimcha hammasini bilib qoldim. Ada, keldimman. Tinchlikmidi? Ko'chada san haqingda eshitib qoldim. Ko'chada ancha-muncha odam tanib qopti. Instagramdan 1700 ta bo'libsiz. Tabriklaymiz, o'g'iltoy. Va dada, nima ekandirman. Rahmat. Sigir chekishim bilib qolibsizmi nima? To'xta. Qayerdan gazni hidi kelyapti? Qanaqa gazni hidi, jinnimisan? Rostdan gazni hidi kelyapti. Aytdim-ku gazni hidi emas deb. Oba yo'q. Sarvar, manmi nima? Зажигалка? Mani зажигалка m san cho'ntingda nima qilyapti? Bilmadim. Demak, mani sigaretimni san olib chekyapsan. Yo'q, ada, to'xtang, hozir man sizga hammasini tushuntirib beraman. Bu зажигалка ni man o'zim oldimdan olib yurishimga sabab bor. Oldimdan har qizda o'tganda adi, cho'ntagimdan зажигалка ni olaman, qo'limga yoqaman. O'zimga o'zim savol beraman. Sarvar, shu kichkinagina olovga chidolmayapsan. Ertaga buni orqasidan keladigan olovga qanday chidaysan deyman. Xo'p, yaxshi. Зажигалка ga zo'r bahona o'ylab topibsan. Bunisigachi? Bu maniki emas. Voy. Sarvar, yema shu uzumni. Pissa yeysan. Pishib bo'lgan, hamma yeyapti-ku, dada. O'zi qorning og'riyotgan bo'lsa. Bas, bo'ldi. Dada, boya mashinangizni minuvdim. Встречный ga chiqib qolibman yo'lda. San bola o'zi bir zarar kunanda bo'lding-da. Mashina qani? Maktablarga topshira oldim. O'pti, man ketdim. Asabiy joyga tushgandan keyin kelaman. Ey, dada, uzr. Dada, kechiring, dada. Dada, bir safar kechira qoling. Bilaman, birinchisi emas, sakkizinchisi. Boshqa unaqa ish qilmayman. Bor yo'qol, odam bo'lganingda qaytib kelasan. Dada. Dada, tushuntish xati yozib bersam bo'lmaydimi? Yo'q. Ha. Dada, boya molxonada gugurt o'ynagandim. Somonlar yonayotgandi. Birov qarab qo'yarsiz-a? Сволочь.